어, 귀추 뛰어나 가야지, 어. 응? 님은 미소밖에 없다. 얼마? 역시 기르는. 왜 감이다, 미안. 왜 감이다, 소리? 내가 감이다. Sochlaringiz to'kilayotgan yoki soqolingiz to'liq chiqmagan bo'lsa, sizga Minoxidilni tavsiya qilaman. Soch va soqolni tabiiy yo'l bilan ishlatishni boshlangan kundan boshlab 1-2 oy ichida chiqarishni boshlaydi. Shuni o'z kiyomasa ekan. So'roqni qovorsiga. Apros shuti qilib bo'lgandir. Prosta oborib qo'yadi hoz boradigan joyga. Ha, o'ziga. Ha? O'ziga olib qo'yadi. Sapravarchi. Xo'xsa kema. Davlat mashinalari yo, anu kapsi bale. Davlat mashinasi. Mana sanu firma nomi. Oy, bu mani ham ketyapti 1975. Semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz.